Mana bugün tashkil etilgan sayyor qabul albatta bu xalqimizni uzoqini yaqin qilib, o'zlarining muammolarini shu yerda hal qilishga juda bir qulay imkoniyatga ega bo'ldi. Mana bu yerda barcha sohalarga tegishli bo'lgan tashkilot rahbarlari hammasi ishtirok etishyapti. Jumladan o'sha xalq ta'limiga ham bir nechta murojaatlar kelib tushdi. Bu murojaatlarning o'rnida xalqiy choralarni ko'ryapmiz. Guliston mahalla faollari hududida joylashgan aholi nomidan murojaat kelib tushdi. Bu murojaatga ko'ra ana shu yerda maktabgacha ta'lim muassasasini tashkil etish bo'yicha murojaat bilan bizga murojaat qilishdi. Va biz ularga o'sha hududdagi maktab atrofida maktabgacha ta'lim muassasasini tashkil etish bo'yicha takliflarni berdik. Oron tantanali majlisida O'zbekiston Respublikasi administratsiyasi tomonidan tashkil etilgan tayyor qabul jarayonlari boshlandi. Uch tuman xalq qabulxonasiga shu kunga qadar 1000dan ziyod murojaatlar kelib tushgan edi. Lekin ularning ichida respublika miqyosida hal qiladigan murojaatlar ham mavjud edi. Shuning uchun hozir bugun mana 22 ta respublika vazirliklari, qo'mitalari rahbarlari tomonidan ana shu respublika miqyosida yechilishi kutilayotgan murojaatlar hal qilish jarayonini turibdi. Mana bugun ommaviy sayyor qabullar o'tayapti Namangan viloyatining Chortoq tumanida. Bugungi qabulda mana hozirgi vaqtgacha soat 20 minutdan 12 gacha 22 ta odamni qabul qildik. Murojaatlar turli xil. Misol uchun menga bugun ayniqsa ko'z kasalliklari bo'yicha murojaat qilgan fuqarolarimizda yechim yo'li oson ekanligi menga bugun qo'l keldi, chunki viloyatda hozir respublika ko'z mikrochirurgiya markazining rahbari o'z xodimlari bilan hozir o'zini ishini olib boryapti. Ana shu fuqarolarimizni biz mana 3-4 kun ichida hammasini yig'ib, ana shu yuqori malakali mutaxassislarni ko'rigini o'tkazish imkoniyati bo'ladi. Yana murojaatlarimiz o'sha eshitishi pasaygan bir fuqaroyimizga eshitish apparatini biz mana rahbarlar ham tayyorlanib kelishgandi. Eshitish moslamalari o'sha aravachalarni ham tayyor qilib olib kelishgan. Murojaat qilganlarga darrov topshirdik. Masalani oson yo'li bilan yechiladigan lari ham bugungi qilayotgan sayyor qabullarda o'zini ahamiyatiga ega, chunki fuqarolarda masala yechish mumkinligi to'g'risida ishonch paydo bo'ladi. Qaysidir bir masalalarimiz, ayniqsa bandlik bo'yicha ish bilan ta'minlash masalalarida ham biz bir necha muhim yechimlarga ega bo'ldik, chunki mana ba'zi bir ayollarimiz, men hamshirlikka o'qiganman, men doya bo'lib ishlashim kerak degan talab qo'yayapti, lekin fuqaroni bu murojaatini tuman tibbiyot birlashmasining rahbari biz sizga maktabda hamshira sifatida ish joy berishimiz mumkin desa, voy men unaqa joyda ishlamayman deganini, men uni bolalar bor joyda unaqa joy deb aytmang. Siz ish joyi sizga taqdim etilayotgandan xursand bo'lib ishlashingiz kerak desam, darrov uni fikri ham o'zgardi. Bu ham biz uchun muhim, chunki bu qabullarda nafaqat kim so'ragan narsani taqdim etish emas, tushuntirish ishlari, tushuntirishlari ham o'zining natijasini berishini bugun biz shohida bo'ldik. Sayyor qabullar davom etyapti. Men o'ylaymanki, bunday sayyor qabullar juda ham muhim. Mana hozir ko'ryapsiz, lavozim egalari fuqarolar bilan muammoni hal qilish naqadar
muhim, murakkab ekanligini, yechim yo'lini topishingiz uni vazifasi ekanligini yana bir tushunamiz. Shu tibbiyot sohasi bo'yicha ko'proq murojaatlar qaysi mavzularda bo'lyapti? Ko'proq yuqori malakali tibbiy ko'riklar va yuqori malakali tibbiy yordam olish bo'yicha masalalar bo'lyapti. Mana o'sha tug'ma nogironligi bo'lgan yurak parogi bo'lgan bolalarimizni amaliyotini qilish, chunki biz bu amaliyotlarni pandemiya munosabati bilan to'xtatib qurgan edik. Mana endi klinikalarimiz hammasi o'z faoliyatiga qaytayapti va bu masalani hal qilishda ham yechim yo'llari topildi. Mana ko'rib turganingizdek, atrofimizda qizg'in jarayon, tegishli vazirliklar va qo'mitalar mas'ullari ishtirokida fuqarolar tomonidan o'tkir-o'tkir savollar, murojaatlar bo'lyapti va bu murojaatlar shu joyning o'zida imkon qadar hal qilib berilyapti yoki tegishli mutasaddilarga tavsiya qilib, ma'lum muddat ichida hal qilinish bo'yicha tavsiyalar berilyapti. Imkon qadar vazirliklar tomonidan to'g'ridan-to'g'ri shu masofani saqlagan holda murojaatlar qabul qilinib, ularga imkon qadar tavsiyalar berib borilmoqda. Bu qizg'in jarayonlarda ommaviy axborot vositalari va ijtimoiy tarmoqlarning faol adminlar yoki faol boshqaruvchilari tomonidan ushbu jarayonlar qizg'in to'g'ridan-to'g'ri havola qilib borilmoqda va ko'tarilgan masalalar va murojaat qilingan muammolar bartaraf qilingan o'rinli masalalar bo'yicha bloger va jurnalistlar ham bu jarayonlardan chetda turmayapti.